diqqat, shoshilinch xabar. Xalqni yanada qashshoqlashtirish ishlari amalga oshirilmoqda. Mol-mulk va yer solig'i. Yuridik shaxslar uchun mol-mulk solig'i stavkalari 2%dan 1.5%gacha pasayotgan bo'lsa, jismoniy shaxslar uchun stavkalar 10%ga oshirilmoqda. 2022 yildan boshlab oddiy xalq uchun mol-mulk va yer soliqlari 10%ga oshadi. Bundan tashqari, 2022 yilda O'zbekistonda elektr energiyasi va tabiiy gazni ichki iste'molchilarga sotish narxi, ya'ni oddiy xalqqa sotish narxi, issiq suv va issiqlik, sovuq suv va kanalizatsiya tariflari oshishi kutilmoqda. Bozorlarda oziq-ovqatlar narxi ham anchagina oshgan. Benzin narxi esa yil boshidan 3600 so'mga qimmatlashgan. Bunday o'sish hali dunyoda kuzatilmagan.